Salom muxlislar. Ushbu video muhabbatga aylangan do'stlik hikoyasi haqida. Rani Mukerji va Aditya Chopra o'rtasidagi munosabatlar ko'plab shov-shuvlarga sababchi bo'lgan. Ular ishqiy munosabatlarini oshkor qilmagan hamda ko'pchilik san'atkorlar singari munosabatlardan reklama maqsadida ham foydalanmagan. 2014-yil 21-aprel kuni Rani Mukerji va Aditya Chopra turmush qurib, muxlislarni hayratda qoldirdi. Ularning to'yi Italiyada faqat qarindoshlari va yaqin do'stlari davrasida bo'lib o'tdi. Faqat to'ylaridan keyingina Rani Mukerji turli intervyularda Aditya bilan munosabatlari va nikohi haqida gapirib berdi. Bizning munosabatlarimiz boshlanganda u mening prodyuserim emasdi. Biz Aditya rafiqasi bilan ajrashganidan so'nggina uchrashishni boshlaganmiz. Men o'z prodyuseri bilan uchrashib yuradiganlardan emasman. Deydi aktrisa intervyularidan birida. Rani Aditya bilan ilk uchrashuvi Sampan restoranida bo'lganini aytadi. O'sha paytda Aditya Chopra hali bittagina film ishlagan edi. Ammo O'g'irlanmagan kelin filmi uni allaqachon mashhur qilib ulgurgandi. Aditya Chopra Ranini yosh aktrisa unga ergashadi deb o'yladi, ammo bunday bo'lmadi. Bu holat uni xafa qildi albatta. Keyin u Ranini Karan Johar'ga tavsiya qiladi va uni Hayotda hamma narsa bo'ladi filmida rol o'ynashga taklif qiladi. Avvaliga Aditya va Rani juda yaqin do'stlar edi. Ular eng qiyin vaziyatlarda ham bir-birini qo'llab-quvvatladi. Ushbu do'stlik bora-bora sevgiga aylandi. Aditya Ranining ota-onasidan qizining qo'lini so'raganida, ular buni ijobiy qabul qiladi va hatto xursand bo'ldi. Rani intervyularidan birida Aditya haqida shunday dedi: "Biz bir-birimizga juda o'xshaymiz. U ota-onasini sevadi va hurmat qiladi. Men uchun ota-onam butun dunyoyim." Adityada salbiy jihatlar deyarli yo'q. U hech kimga azor bermaydi. "Men har doim turmush o'rtog'im juda yaxshi inson bo'lishini xohlaganman. U bilan tanishganimda men o'zimni topdim va u men bilan uchrashganda o'zini topdi. Bu munosabatlarda juda muhimdir." Aditya Chopraning onasi intervyularida Rani o'g'liga qanday ijobiy ta'sir ko'rsatganini aytadi. "Adi hozir butunlay boshqa odamga aylangan. U xursand va yuzida doim tabassum. Rani uni yaxshi tomonga o'zgartirdi. Ular baxtli ekan, men qanday xursand bo'lmay?" 2015-yil 9-dekabr kuni Aditya Chopra va Rani Mukerji xonadonida qiz farzand dunyoga keldi. Unga Adira deb ism qo'ydi. Bu nom ularning ismining birinchi bo'g'inidan olingan. Aditya va Rani qizlarini matbuotdan uzoqroq tutishga harakat qiladi. Shu sababdan qizining tarmoqdagi fotosuratlari ko'p emas.